Do'stchi belboqqa yolchimaydi. Ustalar shilaka blokka yolchimaydi mana. Shilaka blok meshalkaga yolchimaydi mana. Mana jo'y meshalkalar. Sultonali va Mirodil. G'ish quyib ko'rsatish kerak klient kelgan meshalka bor, ishlatilmaymiz egasi. Boshqa qo'lda tayyorlab ko'rsatib beryapsiz. Eng qiziq joylarda. Nima gapti meshalka yasab qo'ymishlar shekka bolalar? Ha? Aparat tayyor bo'lgan. Bu aparatimiz Qoraqalpog'istonga qarab yo'l oladi, xudo xolasa. 220 ga tayyorlangan, 17 ga 35 razmerda. Har doimgidek bizi bolalar mana meshalkasi bor, lekin qo'lda rastor tayyorlashadi mana. Ha, toylar, bosinglar bo'lmasa. Aparat hozir bitta ishlatib ko'rsatib beramiz. Meshalkalar ham bor, tayyor bo'lyapti. Ichkari shovqinroq. Bu meshalkamiz 220 ga mo'ljallab tayyorlangan mana. Ish avjida, xudo xolasa. Materiallar yangi listdan tayyorlangan, 8 mm lik listdan, qalinligi 8 mm, 1 cm dan 2 mm kichikroq bo'ladi. Mana bular eshiklari mana. Bu meshalkamiz 220 ga ishlaydi. Mana bu yerda ustamiz mana qoliplarni yasab yo'qdi, arillatib. Ha, usta aka, qanday bo'lyapti? Qoliplarimiz 19 ga 39 tayyorlanyapti. Bu Surxondaryoga xudosa, yerda qolip zagotovkalarimiz bor. Xullas kimga qanaqa stanok kerak bo'lsa, bitta kafelnik kerak, rodmi shpaykilovkaga ham bor, lentishni piloramalar ham bor, bezellik, to'kilik. Mana bu aparatimiz bo'ldi, loyiqa o'rasizlar endi. Mana bezellik piloramalarimiz. Mana bunda mana o'sha 220 ga ishlaydigan yangi motorimiz kelgan. 5,5 kilovatlik 220 voltlik Xitoydan kelgan upakovkada. Xudo xolasa buni o'sha meshalkaga qo'yib ishlatamiz inshaalloh. Lentalar transparent yo'qmi? Xullas kimga qanaqangi stanok kerak bo'lsa bemalol shu ekran tagida raqamga murojaat qilasizlar, qo'llangancha tayyorlab yurg'izib beramiz.